Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun natija biz kutganday bo'lmadi. Yuragimizda ozgina alam, ozgina xafalik bor. Chunki biz g'alabani juda ham istagandik. Lekin mo'min inson bir narsani unutmaydi. Har bir g'alaba ham, har bir mag'lubiyat ham Allohning izni bilan bo'ladi. Har bir ishda biz ko'rmagan hikmat yashirin bo'ladi. Bugun biz natijaga qarab xafa bo'layotgandirmiz, ammo balki Alloh bizga sabrni, birlikni va umidni o'rgatayotgandir. Maydonga tushgan yigitlar oddiy o'yin uchun chiqishmadi. Ular ortida millionlab insonlarning duosi bor edi. Ular ko'ksida vatan sharafini olib yugurishdi. Ular butun xalq nomidan maydonga chiqishdi. Shuning uchun bugun ularni ayblashga emas, qo'llab-quvvatlashga ehtiyoj bor. Chunki haqiqiy muxlis faqat g'alabada emas, qiyin kunlarda ham jamoasi bilan birga bo'ladi. Oldinda yana bir o'yin bor. Biz esa yana ishonamiz, yana duo qilamiz, yana kutamiz. Chunki Allohning hikmati ba'zan darrov bilinmaydi. Ba'zan bugungi sinov ertangi quvonchning eshigi bo'ladi. Ey Allohim, yurtimizni tinch qilgin, bayrog'imizni baland qilgin, xalqimizga birlik, sportchilarimizga kuch va sabr ato etgin. Yutsa ham bizniki, yutqazsa ham bizniki. Chunki ular maydonga o'zlari uchun emas, xalqning nomidan chiqishdi. Ba'zida g'alaba natija emas, taslim bo'lmaslikda bo'ladi. Bugun yiqildik, ertaga turamiz. Bugun yig'ladik, ertaga quvonamiz. Chunki bizning yuragimizda O'zbekiston bor. Agar faqat g'alaba paytida yoningda bo'lsa, u muxlis emas. Biz esa har doim siz bilanmiz. Bir mag'lubiyat orzularni o'ldirmaydi. Bir qadam ortga, ikki qadam oldinga degani. Oxirigacha kurashing. Biz haqiqiy muxlis g'alabada ham, mag'lubiyatda ham jamoasi bilan qoladi. Portugaliya va Kolumbiyaga qarshi o'yinlar ortda qoldi. Endi oldinda yana bir imkoniyat bor. Biz ishonamiz, biz kutamiz va biz qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekiston, boshingni egma. Har bir mag'lubiyat kelajakdagi g'alabaning sabog'i.